Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Manchester United 5-ta o'yinda ilk bor g'alaba qozondi. Manchester United 5-ta uchrashuvda ilk bor g'alaba qozondi. Erik ten Hag shogirdlari Premier Liganing 19-chi turda Aston Villani qabul qilib 3-2 hisobida zafar quchdi. Bu mankunaliklarning 5 o'yindagi ilk g'alabasi. Bungacha ular 3-ta mag'lubiyat alamini totib ko'rgan va bir marta durang qayd etgan. United'ning navbatdagi o'yini 30 dekabr kuni bo'lib o'tadi. Jamoa Nottingham Forest bilan uchrashadi. Ten Hag birinchi bo'limda ham yaxshi o'ynadik. Yigitlar bizda xarakter borligini ko'rsatishdi. Manchester United bosh murabbiyi Erik ten Hag APLning 19-chi turdan o'rin olgan Aston Villaga qarshi o'yindan so'ng o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Ikkinchi bo'limda atmosfera birinchisiga nisbatan ancha o'zgardi. Lekin birinchi bo'limga nazar tashlasangiz, ikki standart sabab mag'lub bo'lganimizni ko'rasiz. O'sha daqiqalarda u qadar e'tiborli bo'lmadik. O'ylaymanki, birinchi bo'limda ham juda yaxshi o'ynadik va harakat qilishda davom etdik. Tanaffusda jamoaga aytdim, ishonishda davom eting va birinchi bo'limdagidan ko'proq ish qiling. Ko'proq bosim o'tkazishimiz kerak edi. Hisob 1-2 bo'lganida nima bo'lganini ko'rdingiz va biz xuddi shunday qildik. Bahs oldidan Arsenal va Liverpool bilan teng o'ynaganimizni aytdim. Borimizni bersak, har kimni mag'lub eta olamiz. 0-2 hisobida xarakter ko'rsatishimiz kerak va bugun yigitlar bunga qodir ekanliklarini ko'rsatishdi. Menimcha juda yaxshi jamoaviy o'yin bo'ldi deya Niderlandiyalik mutaxassisning so'zlarini keltiradi BBC. Ishonchli koeffitsientlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyda yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promo kodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. Angliya Premier Ligasi Liverpool Burnley'ni mag'lub etib peshqadamga aylandi. Angliya chempionatining 19-chi turda Liverpool safarda Burnley'dan Nunes va Jota'ning gollari evaziga ustun keldi. Klopp jamoasi ochkolarni 42-ga yetkazdi va o'yinni endi o'tkazadigan Arsenalni ortda qoldirib peshqadamga aylandi. Burnley 11 ochko bilan 19-chi pog'onaga joylashgan. Klopp Burnley ustidan g'alaba, gollar va futbolchilarga 2 kunlik dam berilish haqida. Liverpool bosh murabbiyi Yurgen Klopp APLning 19-chi turdan o'rin olgan Burnleyga qarshi bahsdan keyin o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Biz Liverpoolning uslubini topishga harakat qildik. Bu oldingizga to'siqlar qo'yish va ularni yengish yo'llarini topishga o'xshaydi. Aql bovar qilmaydigan o'yin o'tkazdik, ammo hisob atiga 1-0 edi. Bu juda g'alati. Futbolda shunaqasi bo'lib turadi. Keyin bugun o'yindagi eng qiyin vaziyatda ikkinchi gol urdik. Ajoyib Diogo Jota super gol urdi. Eng yaxshi bo'lishga da'vogar yana bir o'yinchi Wataru Endo edi. U qoyilmaqom o'yin o'tkazdi. So'nggi paytlarda biz juda ko'p vaziyatlar yaratyapmiz va ularning ko'pidan foydalanmayapmiz. 10 kun ichida 4 ta o'yin o'tkazdik. Shunchaki keyingisiga o'tish kerak. Endi navbatdagi bahsga 5 kun qoldi. Yigitlarga oilasi bilan dam olishga 2 kun beriladi. Darvinning goli ajoyib bo'ldi. O'sha vaziyatda Cody Gakpo ham juda yaxshi o'ynadi. Bizda juda ko'p kombinatsiyalar mavjud edi. Hujumchiga shunday vaziyatlar kerak. Bu safar to'p darvozaga to'g'ri bordi. Umuman olganda o'zimiz xohlagandek o'ynadik. Raqib vaziyatdan chiqish yo'lini topa olmadi. Ammo o'yin natijasini oxirigacha hal qilmadik deya germaniyalik mutaxassisning so'zlarini keltiradi BBC. Merseyside klubi g'alabadan so'ng ochkolarni 42-ga yetkazib, birinchi o'ringa chiqib oldi. Ronaldo Saudiyada eng yaxshi to'purar va assistent bo'lib turibdi. Cristiano Ronaldo Saudiya Arabistoni chempionati o'yinida 2-ta gol urdi. Al Nasr hujumchisi Saudiya Arabistoni chempionatining 17-chi turdan o'rin olgan Al Ittihodga qarshi o'yinda 2-ta penaltini golga aylantirdi. Bu Ronaldoning Saudiya ligasining joriy mavsumidagi 18-chi va 19-chi gollari bo'lib, u turnir to'purari ro'yxatini boshqarib turibdi. Al Hilaldan Aleksandr Mitrovich 16-ta gol bilan 2-chi o'rinni egallab turibdi.
Bundan tashqari portugaliyalik futbolchi 9 ta golli uzatma bilan assistentlar ro'yxatida ham 1-o'rinni egallab turibdi. Shu tariqa Cristiano ushbu chempionat mavsumida gol pas tizimidan foydalangan holda jami 28 ochkoga ega. Bu ligadagi eng yaxshi ko'rsatkich. Shuningdek, Ronaldo 2023 yildagi eng ko'p gol urgan futbolchiga aylandi. Cristiano Ronaldo 2023 yildagi o'zining 52-chi va 53-chi gollarini kiritdi. Al Nassr hujumchisi Saudi Arabistoni chempionatining 17-chi turdan o'rin olgan Al Ittihodga qarshi o'yinda 2 penaltini golga aylantirdi. Ronaldo yil davomida urgan gollar soni bo'yicha PSG hujumchisi Kylian Mbappe va Bavariya hujumchisi Harry Kane'ni ortda qoldirdi. Ularning har birida 52 ta gol bor. Manchester City futbolchisi Erling Haaland hisobida 52 ta gol bor. Haaland yana tengsiz deb topildi. GS Futbol Xalqaro Sport Tadqiqotlar Markazi Manchester City hujumchisi Erling Haalandni 2023 yil uchun dunyoning eng yaxshisi deb topdi. Joriy mavsumda Norvegiyalik to'purar 22 ta o'yinda raqiblar darvozasiga 19 marta gol urgan. Bundan tashqari Haalandda 5 ta golli uzatma bor. Reytingda 2-chi o'rinni Madridning Atletico klubi hujumchisi Antoine Griezmann egalladi. 3-chi o'rin esa Real Madrid vengeri Rodrigo'ga nasib etdi. Ayni damda aksariyat Yevropa ligalari tanaffusda, biroq Angliyada an'anaviy tarzda Boxing Day boshlandi. Kamavinga hamda Vinicius safga qaytishga yaqinlashmoqda. Real yarim himoyachisi Eduardo Kamavinga tez orada Madrid klubi safiga qaytadi. Marca xabariga ko'ra, fransiyalik futbolchi allaqachon maydonda mashg'ulot o'tkazmoqda va 3 yanvar kuni bo'ladigan Mallorca'ga qarshi La Liga o'yiniga tayyor bo'ladi. Qanot vengeri Vinicius Junior ham qaytishga yaqinlashmoqda. Braziliyalik futbolchi 10 yanvar kuni Atletico Madridga qarshi Ispaniya Superkubogi uchrashuvida Realga yordam berishi mumkin. Xavi 2024 yilga orzusi haqida gapirdi. Kataloniyaning Barcelona klubi bosh murabbiyi Xavi Hernandez 2024 yildagi orzusi haqida gapirdi. Keyingi yildan nimalarni xohlaysiz? Klubimizga salomatlik, tinchlik va muvaffaqiyatlar. Umid qilamanki, bizning mehnatimiz tufayli bularning barchasi amalga oshadi. Biz imkon qadar ko'proq sovrin yutmoqchimiz. Yangi yil hech bo'lmaganda chiqayotgan yil kabi yaxshi bo'lishini istardim, deydi mutaxassis. Ispaniya chempionatining 18-chi tur yakunlariga ko'ra Kataloniyaliklar 38 ochko jamg'arib, turnir jadvalida 3-chi o'rinni egallab turibdi. Chempionlar ligasida Barcelona play-off bosqichiga yo'l oldi va u yerda Italiyaning Napoli jamoasi bilan uchrashadi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.